Assalomu alaykum, Chery ro'yxatida Master YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan Chery Tiggo 2 Pro modeli haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, mashinamizda motori bir turbinali motor bilan jihozlangan, 102 ta ot kuchi. Va ko'rib turibsizlar, oldi tomondan dizaynlari juda ham bir ajoyib qilingan, lyuklari bor, kelaylik, komfortli, hamma narsasi bor. Xo'p, hozirgi paytda bu mashinamizni ajoyib bir taklif bilan xarid qilsanglar bo'ladi. 40 million so'm foydasiga mashinamizni bemalol xarid qilsanglar bo'ladi va рассрочка si bor. Hozirgi paytda 30 foizini to'lab, qolganini 3 yilda bo'lib bersanglar bo'ladi yoki bo'lmasam 60 foizini berib, 5 yilga рассрочка ga xarid qilsanglar bo'ladi. Albatta, bitta bu modelimizga emas, hozirgi paytda Arrizo 6 Pro, Tiggo 7 modellarimizga, ularga ham ajoyib bir takliflarimiz bor. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, sizlarga полный ma'lumotini berib o'tamiz. Arrizo 6 Pro modelimiz bu birinchi pozitsiyasi hisoblanadi. Uchala pozitsiyasiga ham hozirgi paytda bemalol рассрочка ga, ya'ni o'zini pulini bo'lib berishga bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. 30 foizini to'lab, qolganini 30 oyda yoki bo'lmasam 60 foizini to'laysizlar, qolganini 5 yilgacha рассрочка qilsanglar bo'ladi. Agar trade-in xohlamoqchi bo'lsanglar, trade-inga boshlang'ich to'lov o'rnida moshina hisoblab qolamiz. Рассрочка ga to'g'ri kelsa, рассрочка условия sida olib ketasizlar. Avtokredit ma'qul kelsa, avtokreditdan 5 yilgacha undan ham foydalansanglar bo'ladi. Ko'rib turgan modelinglar Chery Tiggo 7 Pro Max hisoblanadi. 7 da ham albatta 3 ta pozitsiyasi bo'ladi. Uchala pozitsiyasiga ham 40 milliondan bemalol foydasi bilan xarid qilsanglar bo'ladi yoki bo'lmasam 30 foizini berib, 30 oyga рассрочка yoki bo'lmasam yarmidan ko'pini, ya'ni 60 foizini berasizlar, 5 yilgacha o'z pulini bo'lib bersanglar bo'ladi. Условия larni eng zo'r paytiga keldik. Xudo xohlasa, bizani avtosalonimizga kelsanglar, bizning manzilimiz Toshkent shahari, Bektemir tumani, Qo'yliqdan Rohatga turishda o'ng qo'lda joylashgan bo'ladi. Kechki soat 6 gacha test drayvlarimizdan bemalol foydalansanglar bo'ladi. Sizlarni Chery rohatida Masterda kutib qolamiz.